Assalomu alaykum ustozlar va o'quvchilar. Zakot matematikaga doir savol. Matematiklar kvadrat tenglamalarda Viet yoki diskriminant usullaridan keng foydalanishadi. Lekin yuqori darajali tenglamalarda yordam tariqasida o'xshash tenglamalarda Viet teoremasi diskriminant usuli yordam bermaydi. Savol: diskriminant va Viet usuli yordam bermasa, ular o'xshash tenglamalarda qanday usuldan foydalanishadi? Vaqt ketdi. Bu olamning jumbog'i ko'p, bu olamning so'rog'i ko'p, bu olamda savol cheksiz, bu olamda xayol cheksiz. Savol cheksiz, bu olamda xayol cheksiz.